Bugun qizimizni tug'ilgan kuni. Baxshiroy. Ey, manga qara, vaqtim yo'q. Tushundingmi, ishim ko'p. Tushundim, xo'jayin. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Ey, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Voy, uzr, kechirasiz. Kelin, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ey, badaringga la'nat. Kech qolayotganda. To'xtab qoldimi? Ha, to'xtab qoldi. Xo'p. Shu paytda kech qolayotganda. Men ro'parangizda turadigan qo'shningizman. Sevimli Samarqand kolbasa sexida ishlayman. Butun O'zbekistonda mahsulotimiz bor. Xohlasangiz beraman. Olasizmi? Halolmi o'zi bu? Bu yo'q. Tekshir-tekshirdanmisiz? Aka, qarang. Halol degan sertifikati bor. Har 3 oyda sizga o'xshagan kattakonlar kelib, tekshirib-tekshirib ketishadi. Qizig'i yo'q menga. Qizig'i yo'q. Ha, qizig'i yo'q, qizig'i yo'q. Bitta shaharda, bitta domda, bitta podyezdda turamiz. Lekin bir-birimizni tanimas ekanmiz. Nimaga? Chunki qizig'i yo'q. Kimdir bormi? Aytgancha, kecha eshitdingizmi, birinchi qavatdagi qo'shnimizni uyini milisa bosdi, milisa. Nima, so'ramadingiz-u? So'ramadingiz-u? Uyida tabletka sotar ekan nomard. Hech kim bilmas ekan. Nimaga? Chunki hech kimga qizig'i yo'q. Keyin ba'zilarga farzandi ham qiziq emas. Eng achinarlisichi, bugun farzandlarimiz bizga qiziq bo'lmasligi mumkin, lekin kelajakda farzandlarimizga biz qiziq bo'lmay qolishimiz mumkin. Shunaqa. Mana misol uchun hozir liftyorga ham qizig'imiz yo'q-da, aka, liftyorga ham. Ye, xayriyatga xormanglar demay qilib qolmadinglarmi? Padaringga la'nat, qiziq lekin nega buzilib qoldi ekan a bu, a? Ye, xayriyat. Hech bo'lmasa liftyorga qizig'imiz bor ekan. Qiziq, qiziq, knopka bosilmadi. Yo'q. Hozir men korobkani qarab kelay. Aka, sizga yurakdan maslahat beraymi? Hozir mana shu kolbasani oling. Uyingizga hamma ishingizni yig'ishtirib qaytib kiring. Nonushta qiling. Ular yaxshi inson. Oling. Sog' bo'ling, boshqatdan tanishganimdan xursandman. Onasi Labi dadasi. choy qo'yib tur.